Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, Ishtaha oshxonasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga baqlajonli rulet salatini tayyorlab o'tamiz. 6 dona baqlajonni olib, yuqa qilib to'g'rab olamiz. To'g'rab olingan baqlajonlarni idishga solib, sovuq suv solamiz va ustki qismidan 2 qoshiq tuz solib, 20 daqiqada qoldiramiz. Bu orada baqlajonli salatimizni ichiga o'raladigan nachinkani taxlab olamiz. 3 dona pomidorni mayda qilib kubik shaklda to'g'rab olamiz. Uch dona chesnokni ham mayda qilib to'g'rab olamiz. Chesnok solsa bu salatimizga juda mazali chiqadi. Ukropni ham mayda qilib to'g'rab idishimizga solib olamiz. Bu orada 20 daqiqa vaqt o'tdi. Baqlajonlarimizni salfetga to'shab, yaxshilab quritib chiqamiz. To'rt dona tuxumni idishimizga chaqib, 1 qoshiq tuz solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Baqlajonlarimizni tuxumli aralashmaga botirib, tovada qovurib olamiz.
Hamma baqlajonlarimizni qovurib oldik. Oldindan tayyorlangan nachinkamizga tuz solib, aralashtirib olamiz. Qovurib olingan baqlajonlarimizni ichiga nachinkalarimizni solib, rulet shaklida o'rab chiqamiz. Hamma baqlajonlarimizni o'rab oldik. Baqlajonli ruletimiz tayyor bo'ldi. Sizlar ham tayyorlab ko'rasizlar degan umiddaman. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sog' salomat bo'ling.